Ўзбекистон Республикасы президенті матбуот хизмати хабарга кўра, Ўзбекистон Республикасы президенті Шавкат Мирзиёев бугун Қозоғистон Республикасы президенті Қасым-Жомарт Тоқаев билан телефон орқали мулоқот қилди. Давлат раҳбарлари Рамазон ҳайити муносабати билан бир-бирларини самимий табриклаб, биродар халқларимизга тинчлик, осоишталик, фаровонлик ва равнақ тиладилар. Икки томонлама муносабатлар ва минтақавий кун тартибининг долзарб масалалари ko'rib chiqildi. Pandemiya oqibatlariga qaramay, ko'p qirrali O'zbekiston-Qozog'iston hamkorligi yuqori sur'atda rivojlanib borayotgani mamnuniyat bilan qayd etildi. Joriy yilning 1-choragida tovar ayirboshlash 28%ga ko'paydi. Sanoat kooperatsiyasi dasturi muvaffaqiyatli amalga oshirilmoqda. Transport va logistika sohasida yirik loyihalar tayyorlanmoqda. Madaniy gumanitar almashinuv kengayib bormoqda. Markaziy Osiyo mintaqasida barqarorlikni ta'minlash va yaxshi qo'shnichilik munosabatlarini mustahkamlash masalalari muhokama qilindi. Shuningdek, ikki tomonlama uchrashuvlar va ko'p tomonlama tadbirlar rejasi ko'rib chiqildi.